Qadimda ota-bobolarimiz hayotida tosh quduq hovuzlardan tashqari sardobalar juda katta muhim o'rin egallagan. Sardobalar suv tanqis hududlarda har 40 kilometr masofa oralig'ida qurilgan bo'lib, ular yer osti suvlarini muzdekini saqlab yetkazib berish uchun maxsus qurilgan gumbazli hovuzlar hisoblanadi. Amudaryoning Kirki chorrahasigacha bo'lgan yo'l-yo'lagi bo'ylab Abdullaxon davriga oid bir qancha karvonsaroylar va sardobalar saqlanib qolingan. Eshonni Imlo, Xalifa Xudoydod, Bo'zachi, Qorovul bozor, Xoja Ubon sardobalarini misol tariqasida keltirish mumkin. Sardobalardagi suvning o'ziga xosligi, ular yozda muzdekkina, qishda esa umuman muzlamaydi. Buning asosiy sababi hovuz tubiga tuya junidan tayyorlangan kigiz va oshlangan mol terisi to'shalgan. Sardobalarda ishlatiladigan loy qorishmasi hamda g'ishtlarning qumi Amudaryodan maxsus olib kelingan bo'lib, ularning tarkibida cho'l o'simligi kukuni, qamish, tuya suti, zardobi, qo'y suti va juni ishlatilgan. Qorovul bozor sardobasiga kirish eshigi ancha oldinga cho'zilgan ravoqlar bilan belgilangan. Suv yo'li diametri 16 metrga yaqin, chuqurligi esa 8 metr. 9 ta deraza orqali o'yilgan gumbaz balandligi 7 metrga teng. Sardoba devorlarining qalinligi esa 1,5 metrgacha qilib terilgan. Ba'zi sardobalarda ularni nazorat qilib tozalab turuvchi miroblar tayinlangan. Ular uchun maxsus xonalar ham bo'lgan. Xalifa Xudoydod sardobasining suvidan hozir ham foydalansa bo'ladi. Xalq ana shu mahalla sardobadan, ya'ni suv ichishliklari uchun imkoniyat o'laroq sadaqa ijoriya, ya'ni sadaqa bo'lishligi uchun, savob bo'lishligi uchun Xalifa Xudoydod hazratlari buni qurdirgan. Aynan bilamizki, 20-asr boshlarida Buxoroda 200 ta guzar bo'lgan, 200 ta mahallalar bo'lgan va har bir ta mahalla ma'lum bir sohaga ixtisoslashgan bo'lgan. Ana shunday bir guzarlardan biri bu Buxoroning Havzinav mahallasi hisoblangan va ana shu Havzinav mahallasida Xalifa Xudoydod nomi bilan ataladigan kompleks, ya'ni tarixiy me'moriy majmua barpo etilgan. Xalifa Xudoydod sardobasi o'zining dekoratsiyasi, qurilish uslubi bilan alohida ajralib turadi va Buxorodagi eng go'zal va muhtasham sardobalardan biri hisoblanadi. Ilgarilari bu sardoba peshtoqida arab tilidagi yozuv bo'lgan bo'lib, hozirgi kunda bu bitik saqlanib qolmagan. Qadimda Movarounnahrda sardoba qurishga alohida e'tibor qaratilgan, xususan Buxoroda Abdullaxon davrida mingdan oshiq sardobalar mavjud bo'lib, hozirgi kunda ularning juda kam qismi saqlanib qolingan va ular o'sha paytda insonlarning ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini qondirgan. Hozirgi paytda ular me'moriy obyekt sifatida muhofaza qilinmoqda.